Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi kunda yurtimizda tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash, inson huquqlari, erkinliklari va manfaatlarini ta'minlash, vatanimizni har tomonlama taraqqiy ettirish, uning xalqaro maydondagi obro'-e'tiborini yuksaltirish borasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi O'z arxiv agentligi ham o'z o'rnida xalqimiz uchun eng ulug', eng aziz ayyom, erkin obod va farovon hayot qurish yo'lidagi barcha yutuq va muvaffaqiyatlarimizning asosiy manbai bo'lgan vatanimiz mustaqilligining 29 yilligini katta tayyorgarlik bilan kutib olish, bu qutlug' sanani, uning mohiyati va ahamiyatiga, xalqimizning fidokorona mehnati, ezgu orzu-intilishlariga munosib tarzda nishonlashga tayyorgarlik ko'rmoqda. O'zbekiston Respublikasi O'z arxiv agentligi vatanimiz mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim mavzusida 2020 yil 24-dan 28 avgust kunigacha haftalik e'lon qiladi. Haftalik davomida quyidagicha tadbirlar o'tkazish rejalashtirilmoqda. Dushanba kuni Mustaqillik buyuk ne'mat, O'zbek xalqining tarixiy kuni arxiv hujjatlarida. Seyshanba kuni Mustaqillik yillarida qo'lga kiritilgan yirik loyihalar arxiv manbalarida. Chorshanba kuni Mustaqillik qaytib bergan milliy meros foto hujjatlar ko'rgazmasi. Payshanba kuni O'zbekiston arxivlari yangi davrga ildam qadam. Juma kuni Mustaqil yurt arxivlari muammo va yechimlar mavzusida onlayn Respublika ilmiy amaliy anjumani o'tkaziladi. Shanba kuni qudratli yurtning salobatli binolari. Hurmatli yurtdoshlar, bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali kuzatib boring. Kirib kelayotgan bayramingiz muborak bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi O'z arxiv agentligi axborot xizmati.